Mana endi Dubay, yangi Toshkentda, xudo xohlasa, mana shu qurilayotgan villalar taxminan 2 million dollar atrofida sotilishi ko'zda tutilyapti. Bu umumiy yangi Toshkentni birinchi bosqichni maketi. O'tganda bitta video обзор qilganimda ko'pchilik shunaqangi katta proyektga masjid sig'madimi deb so'rayotgandi. Mana yonma yon ko'rayotgan bo'lsanglar, hammasi masjid. Ichkarida yana shunga o'xshash masjidlar soni juda ko'p. Xo'p, yana bitta e'tibor qiladiganimiz, nafaqat O'zbekistonda, balkim O'rta Osiyoda eng katta park shu joyda quriladi. Xo'p, bu yoqda yana ko'rayotgan bo'lsanglar, Disneyland. Bu ham maketda kichkina-yu, lekin juda katta gektarga quriladi. Xo'p, undan keyingisi bu ham xuddi shunaqa, ham O'zbekistonda, ham O'rta Osiyodagi eng katta 55 ming kishilik stadionni ko'rinishi. Yonida mana bu 575, ya'ni 600 metr atrofida quriladigan binomiz va uni oldida ko'rayotgan bo'lsanglar, fontan. Fontanni balandligi taxminan 200 metr atrofida balandlikda bo'lar ekan. Biz turgan joyimiz mana shu воздушный shar turgan joyda turibmiz, ya'ni markazlardan birida mana shu imorat va maket shu hududda joylashgan. Shahar juda bir boshqacha ko'rinishda. Bilmadim, Dubayda manimcha hech qanaqa qolishadigan joyi yo'q. Ko'p aytyapmiz, shu hududlarga investitsiya qilinglar deb. Hali ham o'sha gapimiz gap. Qaranglar, ertaga bu ko'rinishga keladigan bo'lsa, hozirgi narxidan kamida 10 barobar, balkim undan ko'p oshishi mumkin. Mana o'sha hozirgi oxirgi kundagi rosa trendga chiqayotgan villalar. Har bittasini orasida mana bunaqa shu ko'rinishda chiroyli suv oqadi. Shahar ichida metrolar soni juda ko'p. Mana metro liniya ko'rayotgan bo'lsanglar, mana metroni o'zi ham ko'rsatilgan. Dahshat, a? Eng asosiy markazlardan biri shu bo'ladi. Xo'p, mana bu burchagimiz o'sha Yangi O'zbekiston bog'idan kelish Tabrasga deyiladi. Chapga Bochkaga, o'ngga Bardanko'rga ketiladigan asosiy yo'limiz. Shunaqa, o'rtoqlar.